PUBG Mobile'dagi keyingi 4.5 yangilanishdagi muhim qobiliyatlarni kelinglar, bugun ko'rib chiqamiz. Yangi rejimdagi birinchi qobiliyatimiz teleport qobiliyati. Bu qobiliyat, adashmasam, Narutoning otasini 4-Hokageni qobiliyati, adashmasam. Ikkinchi qobiliyatimizga devor hosil qilishimiz mumkin. Bu qaysi personaj qobiliyatliligini bilmadim, lekin himoya sifatida foydalansa bo'ladi. Uchinchi qobiliyatimiz esa Uchiha klanining qobiliyati, ya'ni buyuk olov shar texnikasi ekan nomi. To'rtinchi qobiliyatimiz animedagi Uchiha Sasukening qobiliyati. Qobiliyatning nomi Chidori. Beshinchi qobiliyatimiz Uzumaki Narutoning qobiliyati Rasengan. Oltinchi qobiliyatimiz esa Klon Jutsu. Bu qobiliyatimiz bilan o'zimizni personajimizni ikkita qilib turib, dushmanni chalg'itib yursak bo'lar ekan. Menga yoqqan qobiliyatlardan biri bo'ldi shu. Yettinchi qobiliyatimiz esa yangi yugurish qobiliyati ekan. Buni foydasi, suv ustiga ham yugursanglar bo'lar ekan. Menimcha, ancha qiziqarliroq bo'ladi. Sakkizinchi va eng oxirgi va eng yaxshi qobiliyatlardan biri Reanimation Jutsumi, shunaqa qobiliyat ekan. Bu qobiliyatimizni animatsiyasi menga juda yoqdi. Keyin bu qobiliyatimiz bilan sherigimiz, o'lgan sherigimizni ko'tarishimiz, tiriltirishimiz mumkin ekan. Animatsiyasi juda yoqdi. Ko'ringlar qani, mana bu sherigimiz tirilayotgan holatini animatsiyasi. Mana, qobiliyatlarni ham ko'rib oldik. Yanada sifatliroq va yaxshiroq kontentlar chiqishi uchun shu videoga like va menga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Menga bu yangilanish juda ham yoqdi. Sizlarga yoqdimi, yo'qmi, kommentariyaga yozib qo'yamiz.